Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo milliy jamoada qachongacha o'ynamoqchiligini aytdi. Cristiano Ronaldo Euro 2024 da ishtirok etmoqchi. Umid qilamanki, yana bir necha yil milliy jamoaning bir qismi bo'laman. Hali ham motivatsiyadaman, maqsadlarim yuqori. Milliy jamoa bilan yo'lim hali tugamagan. Bizda yaxshi yosh futbolchilar ko'p. Men jahon chempionatida bo'laman va so'ng Yevropa chempionatiga borishni xohlayman, deydi 37 yoshli portugaliyalik hujumchi Futbol Federatsiyasidagi tadbirda. Jahon chempionati 2022 Qatarda 20-noyabrdan 18-dekabrgacha bo'lib o'tadi. Yevro 2024 esa Germaniyada o'tkaziladi va 9-oktabr kuni saralash uchun qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi. NBA yanvarda Atletico forvardini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Huquqiy jihatdan Barselonaga tegishli bo'lgan Antoine Griezmann Atletico'dagi ijara muddatini ertaroq yakunlashi mumkin. The Athletic xabariga ko'ra, Manchester United klubi yanvar oyida fransiyalik 31 yoshli forvardni o'z safiga qo'shib olishni rejalashtirmoqda. Atletico va Barcelona o'rtasidagi moliyaviy sabablar tufayli zaxirada qolayotgan Griezmann qishda klubni tark etishga qarshi emas. Qaytish joiz Madrid klubi Kataloniya klubidan Griezmannni 40 million euroga sotib olmaslik uchun qo'shimchani 60-daqiqadan keyin maydonga tushirmoqda. Barsa esa Madrid klubini kelishuvni buzishda ayblamoqda. Antoine yetarlicha o'yin daqiqasiga ega bo'lmay qaytaradi. Ma'lumot uchun fransiyalik forvard joriy mavsum La Ligada 6 o'yinda 2 gol yetgan. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Messi qanday holatda Barselonada qolishi mumkin edi? El Mundo nashri hujumchi Lionel Messini Barcelona bilan shartnomasini 2020 yilga qadar uzaytirish uchun aytgan moliyaviy shartlarni e'lon qildi. Argentinalik futbolchi shartnomani imzolagan uchun Barsadan 10 million euro bonus va 10 million euro tovon puli bilan istalgan vaqtda klubni tark etish imkoniyatini talab qilgan. Hujumchi pandemiyagacha bo'lgan maoshini so'ragan. Messi shuningdek oilasi va Luis Suarez oilasi uchun Camp Nou'da shaxsiy quti, Rajisvo reisi uchun shaxsiy samolyot so'ragan va soliqlar ko'paygan taqdirda futbolchi klubdan buning o'rnini qoplashini so'ragan. Tuxel Bavariyada kamroq maosh olishga tayyor. Chelsea'ning sobiq bosh murabbiyi Thomas Tuxel o'z faoliyatida tanaffus qilishni istamayapti va Bavariyani boshqarishga tayyor. Bu haqda Bild nashri xabar bermoqda. Manba ko'ra, Tuxelni Bavariyada ishlash qiziqtiradi va u London klubidagidan kamroq maoshga rozi bo'lardi. Biroq tomonlar hozircha aloqaga chiqmagan. Avvalroq Tuxel Juventus bilan muzokaralar olib bormayotgani haqida xabar berilgandi. Shuningdek, Bavariyaning hozirgi bosh murabbiy Julian Nagelsmannni iste'foga chiqarish niyatida emasligi ma'lum bo'ldi. Grealish kelasi yozda Manchester City'dan ketmoqchi. Manchester City yarim himoyasi Jack Grealish kelasi yozda jamoani tark etmoqchi deya xabar beradi 90 min. Manba ko'ra, futbolchi allaqachon agentidan unga yangi klub izlashni boshlashini so'ragan. Yarim himoyachining bu qaroriga nima sabab bo'lgani oshkor etilmadi. Grealish Manchester City'ga 2021-yilning yozida Aston Villa'dan kelib qo'shilgandi. Transfer summasi 117.5 million euroni tashkil qildi. Joriy mavsumda 27 yoshli angliyalik futbolchi klubi safida 6 o'yin o'tkazib 1 gol urdi. Uning klub bilan shartnomasi 2027-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Asensio unga Barcelona qiziqayotgani haqidagi ma'lumotlarga izoh berdi. Real Madrid yarim himoyasi Marco Asensio o'ziga Barcelona qiziqayotgani haqidagi ma'lumotlarga munosabat bildirdi. 26 yoshli ispaniyalikning qaymoqliklar bilan shartnomasi kelasi yil yakuniga yetadi. Men hech narsa haqida o'ylamagan edim. Bu men uchun muhim yil. Men hozirgi zamonda yashayman. Men ushbu oylarga e'tibor qaratmoqchiman. Real Madridda bor kuchimni berib terma jamoaga ajoyib jahon chempionati o'tkazishga yordam bermoqchiman. Barsaga o'tishim, men bor e'tiborimni bugungi kunga qaratganman va bor kuchimni terma jamoa va klubimga beraman.
Men sizga javob bera olmayman. Bugun ertalab menda 200 ta xabar bor edi. Men mishmishlarga ko'p bo'lgan dunyoda yashayman. Bu normal holat. Chunki yanvarda istalgan klub bilan shartim imzolashim mumkin. Biz nazorat qila olmaydigan vaziyatga tushib qoldik, deydi Asensio. Asensio joriy mavsumda 4 ta o'yinda maydonga tushdi, biroq jamoatiga 47 daqiqa o'ynadi. Transfer Market portali Ispaniya terma jamoasi futbolchisining narxini 40 million yevroga baholamoqda. Luis Suaresni o'z safiga qo'shib olish uchun 5 ta klub kurashadi. 2022-yilgi Jahon chempionatidan keyin 5 ta klub natsional hujumchisi Luis Suaresni o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Urugvaylik futbolchining klub bilan tuzgan shartnomasi 2022-yilning dekabr oyi oxirida yakuniga yetadi. The Mirror nashri xabariga ko'ra, forvard uchun Aston Villa, Ajax, Wolverhampton, Nitsa va Marsel bu borada raqobatlashadi. Oldinroq natsional 35 yoshli urugvaylik futbolchi Qatardagi Jahon chempionatidan keyin ketishini tasdiqlagandi. Suarez joriy mavsumda klubi safida 10 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Dunyoning eng zo'r futbolchisi bo'lishni istasang, Realga o't. Real Madrid yarim himoyasi Eduardo Camavinganing agenti Jonathan Barnett futbolchining klubdagi pozitsiyasi haqida fikr bildirdi. Barnett Goal ispan nashriga bergan intervyusida Camavinga Madrid klubida juda baxtli ekanligini va u uchun bu yerga ko'chib o'tgandan keyin ijobiy narsalar sodir bo'layotganligini aytdi. Real Madrid Camavinga uchun eng zo'r klub. Agar siz dunyoning eng yaxshi o'yinchilaridan biri bo'lishni istasangiz, Real Madridga o'tish eng zo'r yechim, deya qo'shimcha qildi agent. 19 yoshli fransuz joriy mavsumda barcha turnirlarda 9 ta o'yinda maydonga tushdi va gol urmadi. Yarim himoyachining klubi bilan shartnomasi 2027-yilgacha mo'ljallangan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.